Liu Bei Sharqova hujum qilgan vaqtda shunchalik kuchli qo'shin bilan Nemishqa Sharqovani ololmaydi yoki yengolmaydi. Buningda Liu Bei'ninki niyati to'g'ri bo'lmagan desam siz buni qo'shilamsiz. Yurak berib, alt raqamini yo'llab saqlab etgandan keyin filmning davomini ko'ring. Uch parchadan ko'rgan hamma do'stlar bilamiz. Liu Bei Sharqova hujum qilgan vaqtda nurg'un qo'shin bilan Sharqova bordi. Bularning qo'shini Sharqovaninki qo'shindan nechasi ortiq deyishgan. Unda qo'z Liu Bei Nemishqa Sharqovani yengolmaydi. Buningdagi ahvol qaraydigan bo'lsak, ya'ni shu vaqtdagi hikoya qaraydigan bo'lsak, Liu Bei Sharqova hujum qilgan vaqtda har bir olgan nahiya mahkamini qaytadan tuzib chiqadi. Ya'ni o'zininki davlat tavalligi o'tkazib, u yerga o'zining odamini qo'yib, demak, har bir shaharni o'zining qilib maqdi. Bu nima degan gap degan vaqtda Liu Bei'ninki asli maqsadi, ya'ni uning tug'ilgan shuar nima desa, men fikrlarim uchun intiqom olman, bevosita hujum qilaman, hech nimaga qaramayman degan. Ammo u Sharqovga beribla bu nishondan ezib ketdi. Ya'ni u Sharqovni yutib olmoqchi bo'ldi. O'ch ilish emas, asta-asta yutib olmoqchi bo'lib, har bir bisvaga o'rinni o'zining nomiga o'tkazib, u yani idora qilib asta-asta tanishapmoqdi. Shuning bilan bu yerdagi jang bag'ansir uzrab ketdi. Liu Bei mo atrofidagi iqtidorli kishilardan to'liq foydalanmaydi. Shuning bilan jang so'zilgancha bularning qo'shinlari alsiraydi, janub tarafning havosiga kunanmaydi. Oxirida bir qatimliq jang orqali ham Liu Bei yengilib ketdi degan. Agar siz bu gaplarim qo'shilsangiz, astagi imkonsiyatga alt raqamini qoldirib qo'ying. Texnik ko'p, nadir mazmunlar qiziqsangiz, menga ergashib oling.